Vaaleyküm assalam, aziz talabalarım, o'tiringlar. Rahmat. Bugün siz bilan til buyuk milliy qadriyat mavzusida ham suhbat, ham mashg'ulot olib boramiz. Til haqiqatda buyuk milliy qadriyat. Til millatning mavjudlik shartidir. Tilning imkoniyatlarini, xususiyatlarini biz o'zbek tili misolida siz bilan ko'rib chiqamiz. E'tibor qarating. O'zbek tili qadimiy tildir. Qadimiyligi qaysi jihatlarda ko'rinadi? Shu masalada e'tiboringizga o'zbek tili tarixidan bir lavha havola etaman. O'zbek tilining buyukligi, qudratli nafaqat bizning ajdodlarimiz tomonidan balki boshqa millat vakillari, xususan Yevropada shuhrat topgan olimlar, mutaxassislar tomonidan e'tirof etilgan. Xususan shaxsshunoslik ilmi bilan shug'ullangan olim Hermanni Van Beri turkiy xalqlar haqida gapirarkan, bizda hali ibtidoiy davr hukm surgan bir paytda turkiylarda milliy adabiyot ravnaq topgan deganlar. Milliy adabiyot esa albatta milliy tilda bitilganini hammangiz yaxshi bilasiz. Qadim xalqlar turkiy xalqlarning tarixiga doir manbalarni biz bilamizki, shu turkiy xalqlarning ildizi nafaqat turkiy xalqlarga doir manbalarda, boshqa xalqlarga doir manbalarda ham qayd etilgan. Turkiy til o'zbek tilining qadim ildizi hisoblanadi va bu tilning qadimgi manbalarda yo qayd etilganligi muloqot tili sifatida, ma'lumotlarni uzatuvchi til sifatida, hissiyotni ifodalovchi til sifatida o'zbek tili qadim tarixga ega ekanligini ko'rsatib turadi. Nomlanish tarixiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, dastavval turk atamasi haqida ma'lumot beraman. Turkiylar, turkiy til deymiz. Mana shu atama ma'nosiga e'tibor bering. Qanday ma'nolarni anglatyapti? Siz bilasizki, so'z borliqdagi narsa, hodisa, harakatni ifodalarkan ma'lum bir mantiqiy asosga ega bo'ladi. Turk so'zining ma'nolari: urug' ma'nosi, elat, bahodir, bahodir jangchi ma'nosi, qudratli, dubulg'a ma'nosi, sodda ma'nolari hammasi mujassamlangan holda xalqqa shunday nom berilgan va turk tili aynan bugungi kunda birgina millatning, shu turkiy xalqning bir qirrasini ifodalaydigan til sifatida hozir alohida davlatning tili bo'lib qolgan. Biz turk tili va turkiy tillarini farqlashimiz kerak. Turkiy tillar esa o'z ichiga 30 ga yaqin tilni olgan buyuk til oilasi hisoblanadi va bu tilning qadim tarixi mavjudligini yana bir bor ta'kidlaymiz. Keyingi davrlarda o'zbek tili sart atamasi bilan nomlandi. Bu atama savdogar, ziyoli, karvonboshi ma'nolaridagi etnik nom hisoblanadi. Yusuf Xosxojibning Qutadg'u bilik asarida sart atamasi haqida ma'lumot berilgan va sartning aynan karvonboshi ziyoli ma'nosiga e'tibor berilgan. Ya'ni savdogar kasbiga alohida e'tibor qaratiladi. Ziyo tarqatuvchi hisoblanadi. Eldan elga eltuvchi bular deyiladi. Eldan xalqda neki madaniy yangilik bo'lsa, boshqa xalqqa eltuvchi bular degan. Demak, bu xalq etnik nom sifatida boshqalarga madaniyat ulashuvchi, madaniy belgilarini, yutuqlarini ulashuvchi xalq sifatida nomlangan ekan. Alisher Navoiy davrida sart atamasi Fors-tojik xalqiga nisbatan, ironiy xalqlarga nisbatan qo'llandi. O'zbek xalqi shu hududga aloqador nom sifatida Chig'atoy eli ulusi deb yuritilganligini siz yaxshi bilasiz. Keyingi nomga o'tamiz. O'zbek atamasi qachondan boshlab shakllandi? O'zbek atamasi o'z asosiga ega bo'lib, bu atamaning shakllanish tarixi qadim davrlarga borib taqalishini mana manbalarga e'tibor berib qarashingiz mumkin. 721-yilda turkiy xoqonlik davrida Oğuzlar degan ifoda ishlatilgan. Ular
shu toifaning eng ongli, ziyoli guruhiga nisbatan aytilganki, o'zbek atamasi etnik nom sifatida turkiy atamaning, turk atamasining bahodir, yetuk, ongli ma'nosini o'zida aks ettirganligini ta'kidlash lozim bo'ladi. Qadim manbalarga ega bo'lgan o'zbek tili manbalari sifatida biz qaysi yozuvlarni bilamiz? Urxun, Yenisey yozuvlarini bilamiz. Bu manbalarda xalqimizning tarixiy qadriyatlari, janglari, munosabatlari, voqelikni ifodalash tarzi o'z ifodasini topgan. Bu manbalar yozma manbalar. Hali bizning ochilmagan yozma manbalarimiz, aniqlanmagan yozma manbalarimiz ham bo'lishi mumkin va bu manbalar o'zbek tilining tarixi, turkiy tillarining tarixi ildizlari yana ham qadimiy ekanligidan dalolat beradi. Mana shu yozuv yodgorliklardan Tunyuquq bitik toshini siz ko'rib turibsiz. Nega bitik toshlar deymiz? Nega toshlarga yozilgan bu yozuvlar? Aziz talabalar, nega toshlarga yozilgan? Qog'oz bo'lmagani uchun emas, bular turkiy xoqonlikning yetuk namoyandalari qabrlariga qo'yilgan toshlarga yozilgani uchun biz tosh bitik deb yuritamiz. Yozuvlar insoniyatning ixtirosi hisoblanadi. O'zbek tili, o'zbek xalqi yozuvining shakllanish davri jihatidan ham qadimiy xalq ekanligini ta'kidlaymiz. Qaysi yozuvlardan foydalanganmiz? Uyg'ur yozuvidan foydalanganmiz. Uyg'ur yozuvining qadimiyligini Mahmud Qoshg'ariy ta'kidlab o'tadi va uning turklarga xos yozuv ekanligini, turkiy xalqlar ko'p foydalangan yozuvligini ta'kidlaydi. Shu hududda istiqomat qilgan sug'dlar yozuvidan ham xalqimiz unumli foydalangan ma'lumotlarni ulashishda shu yozuvni qo'llashgan. Biz bugun tilimiz tarixi haqida, tilimizning taraqqiyoti haqida tasavvur hosil qilish uchun albatta yozma manbalarga murojaat etamiz. Bu manbalardan dastlabki manba sifatida hamda buyuk mutafakkirlarning tilga munosabatini bizga ko'rsatadigan, ifoda etadigan manba sifatida birinchi navbatda Mahmud Qoshg'ariy va Yusuf Xoshojibning asarlarini tilga olamiz. Yusuf Xoshojib hali arab tili ilm tili sifatida hukm surgan bir paytda, fors-tojik tilida hujjatlar olib borilayotgan bir paytda turkiy tilda ilk badiiy doston yaratdi. Dostonning nomini ham turkiy tilda qo'ydi. Qut adug'u bilik. Ya'ni nima degani? Saodatga, baxtga eltuvchi bilim. Bu asarni o'qigan saringiz o'qigingiz keladi. Shu asarda bugunning hikmatlari bayon etilganligini ko'rasiz. Xususan ta'lim borasida bilim olish uchun, ilm olish uchun majburlash lozimligini, ya'niki qaysi ma'noda ilmga majburlash bilan ham olib borish mumkinligini ta'kidlab o'tadilar. Yoki bugungi kunda biz ayrim so'zlarning ma'nosiga nisbatan salbiy jihatdan yondashtirilgan holatlarni ko'ramiz. Bugungi kunda tulki ayol yoki tulki odam degan ifodamiz salbiy ta'sirot uyg'otadi yoki shu shaxs haqida salbiy ma'lumot beradi. Ayyor odamlarga nisbatan qo'llaymiz. Vaholanki so'zning ma'nosi keng ekanligi shu manbalar orqali namoyon bo'ladi. Yusuf Xoshojib tulki so'zini ijobiy ma'nosini aks ettirgan. Ya'niki lashkar boshi tulkiday tadbirkor bo'lish kerak deydilar. So'zning qadri, so'zning ma'nosida haqiqatda jozibador jihatlar borligi, turli turfa jilva borligini Yusuf Xoshojib qayd etib ta'kidlab o'tganlar va mana shu e'tibor keyinchalik Alisher Navoiy asarlarida, Alisher Navoiy hikmatlarida o'z ifodasini topadi. Mahmud Qoshg'ariy turkiy xalqlar hayotida muhim o'rin tutuvchi Mahmud Qoshg'ariy qomusiy olim sifatida e'tibor topgan. Mahmud Qoshg'ariyning Devonu lug'ati turk asari Turkiy so'zlar devoni. Bu ma'lumotlarni to'plash jarayonida Qoshg'ariy qanday ma'lumot berdilar? Nima dedilar? Yovvoyi kiyikday so'zlarni qo'lga o'rgatgandek
so'zlarini to'pladim dedilar. Goh otda, goh piyoda kezdim, dala dashtda kezdim dedilar. Bu divan bugungi kun uchun muhim manba hisoblanadi. Hattoki biz hozirgi kunda chetdan kirgan so'z deb yurgan ayrim birliklarimizga aniqlik kiritadi. Mana yogurt degan so'zimiz bor. Tashqi ifodasi shakliga ko'ra xuddi chetdan kirganga o'xshaydi, chunki mahsulot nomi sifatida kirib kelyapti. Yogurt Qoshqari devonida izohlanishicha yugurtda so'zidan olingan bo'lib, yugurt ya'ni yo'g'rilmoq, aralashma degan ma'noni anglatadi. Bu so'zimiz hozir yuzingizga tabassum yo'g'rilgan yoki yuzida tabassum yo'g'rilgan, yo'g'rildi degan fe'limiz ifodasida saqlanib qolgan. Yo'g'rilmoq, aralashmoq, qorishmoq ma'nosini ifodalar ekan. Yoki sumalak so'zini biz siz bilan qanday izohlaganmiz, aziz talabalar? Sumalak si malak, ya'ni 30 malak so'zidan olingan. Rivoyatlarga asosan shunday nom qo'yilgan deb o'qib kelganmiz. Aslida esa sumalak so'zi suma ivitilgan bug'doy so'zidan olingan ekan. Qoshqarida suma ivitilgan bug'doy deb tasvirlangan. Qoshqarida to'plangan maqollar o'zining ma'nosini hanuzgacha saqlab kelyapti. Bu maqollar qanday maqollar? E'tibor bering. Tulki o'z iniga qarab ulusa qutur bo'lar deydi. Bunda ham tulki ijobiy qiyofada namoyon bo'lyapti. Ya'ni sadoqat timsoli sifatida. O'z oilasiga, vataniga xiyonat qilmaydi degan mazmun aks etyapti. Bugungi kunda albatta o'z hikmatini namoyon etib turibdi bu maqol. Yoki Tabg'ach xonning to'g'risi tilim tenglamazib bichmas. Xitoy xonining matosi ko'p, ammo o'lchamasdan bichmaydi. Nima haqida? Tejamkorlik haqida. Tejamlilik bugungi kunning ham asosiy mezonlaridan biri bo'lib turibdi. Qoshqarining yana bir yozib qoldirgan maqoliga e'tibor bering. Suv ichirmasga sut ber deydi. Ya'ni ki birov senga yomonlik qilsa, sen unga yaxshilik bilan javob qaytar. Bu nafaqat insoniylar o'rtasidagi munosabat, balki ruhiyatlar o'rtasidagi insonning ruhiyatiga doir muhim qirralarni aks ettirgan maqol sifatida qayd etishimiz mumkin. Qoshqarining xizmatlarini siz keyingi bosqichlarda, keyingi kurslarda o'qib, o'rganib, bilib olasiz. Alisher Navoiyning turkiy tillar taraqqiyotida, o'zbek tili taraqqiyotida muhim o'rin tutishini ko'p bora ta'kidlaymiz. Endi bugungi kunda qanday xizmatlar qilganlarini biz asosli ravishda ilmiy manbalar, maqollar, tadqiqotlar yordamida anglab, bilib boryapmiz. Alisher Navoiy o'zbek tilining mezonlarini ko'rsatib bergan. O'zbek tilining o'lchovlarini, o'zbek tilining o'ziga xos tabiatini qiyoslab, boshqa tilni kamsitmagan holda o'ziga xosligini namoyon etgan ijodkor hisoblanadi. Alisher Navoiy o'zbek tilining qudratli ekanligini ham nazariy jihatdan asoslab berdilar. Nima yozdilar? Qaysi asarlarini yozdilar? Nazariy jihatdan turkiy tillar tabiati, o'zbek tili tabiatini ko'rsatuvchi o'ziga xos asari Muhokamatul lug'atayni yaratdi. Amaliy jihatdan isbot etdilar bu tilning xususiyatlarini. Asarlarining 90%ini shu tilda bitdilar. Nima deydilar Alisher Navoiy? Ayrim so'zlar, ayrim tushunchalarni izohlar ekan, dastavval so'z borasida, til borasida to'xtaladilar. Navoiy shunday deydilar. So'z mag'zanidur kim, ko'ngil aning mag'zaridur. Mag'zan xazina degan. Mag'zar zohir bo'lish degan. So'z shunday xazinaki, ko'ngil uni namoyon etuvchi, izhor etuvchi bir daryoga tenglashtirilyapti. Ko'ryapsiz. Demakki, so'zning jilolarini so'zlovchi ko'rsata olishi, anglata bilishi kerak. Ko'rsatish uchun, anglatish uchun esa ana shu nozik qirralarini, jilolarini o'zi o'zlashtirgan bo'lishi, o'zi anglagan bo'lishi kerak. Alisher Navoiyning
tilimiz tarixidagi xizmatlarini biz tilning vazifalari misolida ham ko'rishimiz mumkin. Alisher Navoiy aytgan ma'lum bir hikmatlar bugungi kunda o'z ifodasini topayapti. Ya'ni bizning faoliyatimizda dasturlar amal vazifasi vazifada namoyon bo'lyapti. Qaysi jihatdan? O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev shunday ta'kidladilar. Biz ajdodlarimiz merosini shunchaki ma'naviyatimiz uchun emas, balki ularda aytilgan ibratli fikrlarni bilish nuqtai nazaridan, shu ibratli fikrlarning bugungi kundagi ta'sir kuchi nuqtai nazaridan o'rganishimiz kerak dedilar va haqiqatda ham shunday. Alisher Navoiy yozgan bitiklar bugungi kunda yangi yo'nalish deb biz hisoblayotgan ma'lum bir tushunchalarning asosiy ekanligini ko'ramiz. Xususan, hozir psixologiya ilmida yozuvga qarab insonning tabiatini bilish xos xususiyat hisoblanadi. Yozuvingiz agar yuqoriga qarab yuqori satrlarga qarab ketadigan bo'lsa, hali chiziqsiz varaqlarda siz hayot sevarsiz. Yaxshi, har narsada yaxshilik ko'ra olasiz va sizni yorqin istiqbol kutadi deydi psixolog. Birga harflarni biriktirib yozsangiz yoki orasini ochib yozsangiz, sizni tabiatingizni shunga qarab ifoda etadi. Alisher Navoiy Hayratul Abrorning 10-chi maqolatida to'g'rilik haqida gapirar ekanlar, sham to'g'riligidan yondi, olamni yoritdi dedilar. Parvona egri bo'ldi. Kuydi, kul bo'ldi dedilar. Xatning, ya'ni yozuvning to'g'riligi insonning to'g'riligidan dalolat beradi dedilar. Qarang, hozirgi psixologiya ilmining asosini ko'rasiz shunda. Yoki Mahbubul Qulub asarida insonning yozuvi salomatlikdan dalolat berishini ta'kidlab o'tadilar. Bugungi kunda biz tilning vazifalari haqida gapirar ekanmiz, xususan aloqa munosabat vazifasi, hissiy ta'sir vazifasi, to'plash vazifasi haqida ko'p gapiramiz. Lekin tilning boshqa vazifalari ham bor. Shu vazifalardan biri ruhiyatga ta'sir qilish vazifasi, ko'ngillarga ta'sir qilish vazifasi. Mana shu vazifadan bugungi kunda psixologlarimiz unumli foydalanib kelishyapti. Shifokorlarimiz foydalanib, bemorlarga ta'sir o'tkazib, ularning davolanishiga zamin yaratishyapti. Albatta til orqali. Bu jihatni ham biz Alisher Navoiydan ko'ramiz. Bugungi kunda bizning vatandoshimiz, zamondoshimiz, psixolog olim shunday deyaptilar. Gullar o'stirdim. Bir xil sharoitda, bir xil turdagi gullarni bir xil e'tibor bilan o'stirdim. Lekin birigini parvarish qilishda, yaxshi gapirib har kuni parvarish qilishda so'zlab, murojaat qilib o'stirdim, parvarishladim, ikkinchisiga hech nima demadim, gapirmadim deydi. Va oxir oqibatda gapirib parvarishlagan gullarim boshqacha barq urganini ko'rdim deydi. Tabiat demak tilni tushunar ekan. Yoki suv haqida siz yaxshi bilasiz. Yaxshilik qil, suvga sol. Suv bilmasa baliq bilar, baliq bilmasa xoliq bilar. Suvda katta xotira bor ekan. Suvda ma'lumotlar to'planar ekan. Mana bu jihatlar hali tilimizning ochilmagan qirralari hisoblanadi. Mana shunday murojaat haqida Alisher Navoiyning bir g'azalida muhim ma'lumot bor. Bu g'azalni siz yodlagansiz. Bilasiz. Jonga chun dermin ne yerda o'lmakim kayfiyati. Ey jon, o'lish kayfiyatiga yoki bu so'lg'inlik holatiga nima sabab bo'ldi? Jonga murojaat qilyapti shoir. Jon nima deydi? Jon jismni aybdor qiladi. Jism aro bo'ldi, marazning shiddati bunga sabab, jism aro marazning shiddati sabab bo'ldi. Maraz kasallik degan. Kasallik sabab shu ahvolga tushdim. Endi shoir jismga murojaat qiladi. Jismdan so'rdimki, bu vazinga ne yerda sabab? Jism bu holatinga nima sabab bo'ldi? Jism nimani aybdor qiladi? Ko'ngilni aybdor qiladi. Chun ko'ngilga shu'la soldi, ishq barxi ofati. Ko'ngilga murojaat qiladi, ko'ngilga murojaat qilishdan oldin bag'ir, jigar bor. Chun bag'irdan o't tushdi menga deydi. Bag'ir
ot tushgani sabab men shu holga tushdim deb aytayapti jism. Chun bag'irdan so'rsdim bu vazinga ne erdi sabab desa, bag'ir endi nimani aybdor qildi? Ko'ngilni aybdor qildi. Ko'ngilga shu'la tushgani uchun, ish muhabbat shu'lasi tushgani uchun shu holga tushdim. Shoir endi ko'ngliga murojaat qiladi. Ko'nglima qilsam g'azab aytorki ko'zdindir gunoh, ki ko'rmayin tushmadi bizga bu ishning tuhmati deydi. Ko'z aybdor deydi. Agar ko'z mahbubani ko'rmaganda bizniga bu hol ro'y bermasdi bizda deydi. Endi shoir ko'zga murojaat qiladi. Ko'zga chun dermen, ey tardomani yuzi qaro, sandin o'lmiş telba ko'nglimning baloyi vahshati. Tardomani degani fors tojikcha so'z bilasiz. Tar hul degani, doman degani itak degan. Ko'zga itagi hul deb murojaat qilyapti. E'tibor bering. Ko'zning yoshlanib turishi odatiy hol ekan. Sog'lomlik belgisi ekan. Agar ko'z ko'rmasa, quruq holda bo'lar ekan, namlanib turmasa ekan. Ko'zning namligi uning hayotiyligi belgisi. Qoraligi esa millatning ko'ziga ishora qilinyapti. O'zbek millatining, turkiy xalqlarining ko'zlari qora bo'lgani uchun ey tardomaning yuzi qaro, yuzi qaro deb aytilyapti. Sandin o'lmiş telba ko'nglimning baloyi vahshati. Endi ko'z nima deb javob beradi? Yig'lab aytur ko'zki. Yo'q yerda menga ham ehtiyor, kim nogahon ko'rindi, ul shuhi mahfash talati. O'zidan o'zi ko'rinib qoldi deydi. Men ko'rmadim uni deydi va Navoiy xulosa qiladi. Ey Navoiy, barcha o'z uzrin dedi. O'lguncha kuy. Kim senga ishq o'ti ermish, azalning qismati. Bu qismat ekan. O'lguncha kuy. Ko'z o'zi ko'rinib qoldi deyishi bizning tabiatimizda bor bir xislatni namoyon etadi. Biz har doim boshqa narsani aybdor qilamiz. O'zimizdan ayb qidirmaymiz, e'tibor berasizlar. Talaba kech qolsa, kech chiqdim demaydi. Tirband ekan deydi, yoki bo'lmasa avtobus ketib qolib, yarim soat poyladim deydi. Mana shu belgilarni ifoda etyapti. Alisher Navoiyning xizmatlari haqida ko'p gapirish mumkin. Alisher Navoiy aytgan ibratli fikrlar bugungi kunda o'z ahamiyatini bo'y ko'rsatyapti. Oddiygina hikmatlari bor. Tilga e'tibor, elga e'tibor. Mana shu hikmat bugun boshqacha bo'y ko'rsatyapti. Bugun anglayapmiz. Til bu el ekanligini, til bu millat ekanligini anglayapmiz. Bu esa Navoiyning yanada buyuk ekanligini bizning ongimizda yanada ta'kidlashga xizmat qiladi. Zahriddin Muhammad Boburning ham tilning buyukligi haqidagi fikrlarini bilasiz. Hukmdor, dunyoga nom taratgan, ko'pchilik xorijiy mutaxassislarning e'tirofiga sabab bo'lgan Zahriddin Muhammad Bobur tilga alohida e'tibor qiladi. Shunday so'zlarni qo'llaydiki, tarixiy so'zlarni Boburnomani yozishda bitadi. Siz aka so'zini ayollarga nisbatan qo'llanganini Bobur namada ko'rasiz. Poyonda Sulton begimni aka derdim degan ifodani eshitasiz. Yoki Boburning o'g'li Humoyinga yozgan maktubi haqida yaxshi ma'lumotga egasiz. Hukmdor jangu jadalda, sarkardalikda xorigan, charchagan hukmdor, lekin ma'naviyatni unutmaydi, tilini unutmaydi. Tilga e'tibor masalasida haqiqatda ibratli fikrlarni yozib qoldirgan. Xususan 20 yoshida hatto Boburini ixtiro qildi. Bu xizmatidan tashqari mudom til masalasiga e'tibor berib bordiki, xususan o'g'li Humoyinga yozgan maktubida bundan keyin pok alfoz bilan bitdi. Ham o'zingga oson bo'lsin, ham o'quvchiga. Bu yerda uslubiyat masalasi ketyapti. Fikringni to'g'ri ifoda etgin deyapti. Ham o'quvchi qiynalmasin, ham fikringni aniq yetkizgin deyapti. Biz bugungi kunda o'tyapmiz, o'rganyapmiz. Fikrning to'g'riligi, fikrning aniqligi, mantiqiyligi, nuqta o'z ifodasini topish kerak, to'g'ri ifodasini topish kerak deymiz. Mana Bobur nimalarga e'tibor beryapti. Yoki bitta harfning yozilish shakllari farqlanadi. 2 xil shakli bor, 4 xil shakligacha bor, bilasiz. Iltifotni to bilan bitibsan deydi. Demak, boshqa t yozilish kerak. Qulunchni yo bilan bitibsan deydi.
Demek yeni ornada u yazılış gerek. Mana şu halatga etibar berib, tilga muhim bir qadriyat sifatida yondashish lozimligini ta'kidlab ketadi va Boburnoma aynan o'zbek millatining qadriyatlari tilining jozibasi aks etgan manba sifatida bugun dunyoning 40dan ortiq tillariga tarjima qilib, o'sha millat vakillarining ruhiyatiga, qalbiga singib ketganini siz ma'lumotlardan o'qiysiz. Keyingi davr tili haqida gapirganimizda Abdulla Avloniy, Fitrat, Chulpon, Abdulla Qodiriylar yashagan davr 20-asrning boshlari o'zbek tilining alohida taraqqiyot davri hisoblanadi. Bu davrda tilning qadriyat sifatiga da e'tibor topganini siz ko'rasiz va ijodkorlarimiz tildan foydalanishda o'zlarining mana shu yondashuvlari asosida tilning qadriyat ekanligini ta'kidlab ketganlar. Biz bugungi kunda o'tgan kunlar satrlarida, kecha kunduz o'xshatishlarida, Abdulla Avloniyning hikmatlari, gaplarida, Fitratning ilmiy asarlarida mana shu yondashuvni, milliy qadriyatlarni izozlash munosabatini ko'ramiz. Fitratning tilga munosabat masalasidagi yondashuvlari, maqolalarini o'qigansiz. Turkiy tillar grammatikasida yagona asar, o'ziga xos asar sifatida e'tibor topgan, aynan o'zbek tili grammatikasini shakllantirishga xizmat qilgan asarlari, sar va naf asarlari haqida bilasiz. Maqolalarini o'qigansiz. Tilimiz deb yozg'irgani eng boy va eng kambag'al til deb nima uchun boyligi, nima uchun kambag'al bo'layotgani, e'tiborsiz bo'layotgani haqidagi fikrlarini ko'p bor takrorlayapmiz. Abdulla Avloniyning esa hifzi lison deb har kimning o'z ona tilini asramagini aytilur degan gaplari bugungi kunimiz uchun ham albatta ibrat bo'lgusidir. Chunki Chulpon aytganidek, til adabiyotning quroli hisoblanadi. Adabiyot esa ko'ngil oynasi, ko'ngillarni yorituvchi, ko'ngillarni musaffoligini namoyon qiluvchi bir ne'mat hisoblanadi. Bugungi kunda davlatimiz miqyosida olib borilayotgan bir qator chora-tadbirlar, amaliy vazifalar tilning ravqanaqini ta'minlashga qaratilgan, mavqeini, nufuzini yanada oshirishga xizmat qiladi. Xususan Shavkat Miromonovich bir qator vazifalarni belgilab berdilar va bu vazifalarda yurtboshimizning tilni qadriyat sifatida izozlash g'oyalari yotadi. Ayrim fikrlariga e'tiboringizni qarataman. Dunyodagi qadimiy va boy tillardan biri bo'lgan o'zbek tili xalqimiz uchun milliy o'zligimiz va milliy davlatchilik timsoli, bebaho ma'naviy boylik, buyuk qadriyatdir. Kimda-kim o'zbek tilining boy latofatini, jozibasi va ta'sir kuchini, cheksiz imkoniyatlarini his qilmoqchi bo'lsa, munis onalarimizning allalarini, dostonlarimizni, o'lmas maqomlarimizni eshitsin, baxshi va hofizlarimizning sehrli qo'shiqlariga quloq tutsin degan gaplarini ta'kidlayman. Bu hikmatlar haqiqatda allalarimizdan tortib dostonlarimizgacha nafaqat muloqot vazifasi sifatida tilning namoyon bo'lganligini ta'kidlaydi, balki boy ne'mat, ma'lumot beruvchi va eng asosiysi qadriyatlarni aks ettiruvchi buyuk ne'mat ekanligini ko'rsatuvchi manba sifatida qadrlidir. Har birimiz davlat tiliga bo'lgan e'tiborni mustaqillikka bo'lgan e'tibor deb bilaylik. Mana bu yerda yozyaptilar, ta'kidlayaptilar. Mana shu millatga bo'lgan e'tibor, tilga bo'lgan e'tiborda namoyon bo'lishini, tilni asrab avaylash, qadrlash lozimligini har bir gaplarida uqtiryaptilar. Demak, til buyuk milliy qadriyat ekan, tilning kamoli, tilning ravnaqi millatning har bir harakatida, har bir munosabatida kuzatilmog'i kerak ekan. Tilning tarixi haqida hozir bir tasavvurga ega bo'ldingiz. Shuning barobarida tilning yana qaysi jihatlari, xususan o'zbek tili bugungi kunda jamiyatimizda qanday ma'lumotlar uchun xizmat qilyapti degan savollarga ham javob beramiz. O'zbek tilining o'ziga xos xususiyatlari, Alisher Navoiy gudurga qiyoslagan xususiyatlaridan
ayrımlarda to'xtalamiz. Shu xususiyatlardan biri ruhiyatga ta'sir vazifasi. O'zbek tilidagi jozibador, o'zbek tilidagi ruhiyatga singib boradigan tilni dunyoda topish mumkin emas. Chunki e'tibor bering. O'zbek xalqi begona kishiga nisbatan aka deb murojaat qiladi. Ota deb murojaat qiladi. Opa deb murojaat qiladi. Begona yigitni bolam deb e'zozlaydi. Bunday munosabat boshqa xalqlarda, turkiy xalqlardan boshqa xalqlarda kuzatilmaydi. Yoki bo'lmasa so'zning ruhiyatga, tilning ruhiyatga ta'siri yuqorida ta'kidladik. Ko'pgina tibbiyot sohalari vakillari tomonidan yaxshi anglab bugungi kunda foydalanilyapti dedik. Yoki psixologlarimiz tomonidan tilning ta'sir etuvchi vazifasi, ko'ngillarga ruh bag'ishlovchi vazifasidan unumli foydalanayotganini ta'kidladik. Shu o'rinda men yana bir jihatni aytishim kerakki, til ruhiyatni yangicha bir rag'batlar bilan boyitib, ruhiyatni kamol toptirishga ham xizmat qilar ekan. Bu borada bizning she'rlarimiz, bizning qo'shiqlarimiz, bizning hikmatli so'zlarimiz o'ziga xos o'rin tutadi. Siz e'tibor berganmisiz? Ayrim hollarda ba'zi millatlar o'zining qo'shiqlari, o'zining she'rlariga ega bo'ladi. Gimnan, madhiyadan tashqari alohida qo'shiqlari bor. Shu ma'noda o'zbek tili ham mana shu birgalikda aytiladigan qo'shiqlar, birgalikda aytiladigan she'rlar bag'rida sizga o'zgacha kayfiyat, o'zgacha ruh bag'ishlaydi. Vatanparvarlik, xalqparvarlik ruhini bag'ishlaydi. Aziz talabalarim, siz birgalikda ayta oladigan she'rlarimiz, qo'shiqlarimiz bormi? Hozir aytib bera olasizlarmi? Marhamat. Jahonim, o'zim xoqon, o'zim sulton, sen taxti Sulaymonim. Dunyonam deyman, topingan shonam deyman, o'zing mening o'zinglardan ulug'imsan vatanim. Qanday his tuyudingiz? Albatta sizda boshqacha kayfiyat, boshqacha hissiyot paydo bo'ldi. Demak, til birgalikda aytilgan qo'shiqlar, birgalikda aytilgan ashulalar qarida boshqacha xususiyatini namoyon qilar ekan. Demak, biz bu vazifasidan unumli foydalanishimiz, bizning o'z qo'shiqlarimiz, o'z she'rlarimiz bo'lishini esimizda tutishimiz, saqlashimiz kerak ekan. Ayniqsa harbiy saflardagi shiorlar, birgalikda aytiladigan she'rlar, qo'shiqlar vatanparvarlik, xalqparvarlik ruhini shakllantirishda muhim o'rin tutishini alohida ta'kidlaymiz. Tilning yana bir jihati, xususan o'zbek tilining yana bir muhim jihati borki, bu til muhim ma'lumotlarni, bugungi kun uchun kerak bo'lgan alohida saboqlarni yetkazib kelgan til hisoblanadi. Biz bu haqda qayerdan ma'lumot olamiz? Misollarga o'tamiz. Men bir savol bermoqchiman sizga. Qani aytingchi, aziz talabalarim, biz ko'p ishlatamiz ayrim iboralarni. Masalan, kapalagi uchdi degan ibora qanday ma'noni anglatadi va nima uchun aynan kapalak ma'nosi olinyapti? Kapalagi uchdi iborasini asosan biz qo'rqmoq ma'nosida tushunamiz. Menimcha, aynan bu iboraga kapalakning olinishi uning umri qisqaligi bilan bog'liq bo'lsa kerak. Yaxshi. Boshqa auditoriyadan ham shu javobni olamiz. Rahmat, o'tiring qizim. Kapalak uchdi. Bu iborada kattaroq hikmat bor. Ya'niki, kapalagi uchdi, nihoyatda qo'rqdi degan. Xalqimizda, tilimizda aks etgan shunday bir jihat borki, boshqa xalqlarga, boshqa tillarga qiyoslaganda bu jihat kuzatilmaydi. Bu darajani bo'lishi mumkin bo'lmagan hodisani tasvirlash orqali ifodalash. Masalan, qilni 40 yorish deymiz. Qilni 40 yorish, qilni bir marta ham yorib bo'lmaydi. Uzunasiga kesish degani, yorish degani. Falonchi haqida gapirsak, bu yigit qilni 40 yoradi. Maqsad qilni 40 yorishini aytishmi? Chunki bu bo'lishi mumkin bo'lmagan holat. Yoki yigitning uddaburonlik darajasini yuqori darajada ko'rsatishmi? Albatta, darajani tasvirlash. Tegirmonga tushsa butun chiqadi deymiz. Mumkin emas. Bu bilan
boshqa narsani aytyapmiz. Albatta, uddaburonlikni tasvirlayapmiz. Ko'ryapsiz. Ko'zingga qarab yur deymiz. A ko'zga qarab bo'lmaydi-ku. Nima demoqchi? Ehtiyotlikni nihoyatda ehtiyot bo'lib yur deyilmoqchi. Bu iborada aytilgan fikr. Yugur, oyog'ingni qo'lingga olib chop deymiz. Oyoqni qo'lga olish mumkin emas. A bu degani samolyotning uchishini tasavvur qiling. Samolyot uchishdan oldin oyoqlarini yig'ib oladi. Demak, uchadi u. Bu manzilga chopib borishing yetmaydi. Nihoyatda tez bor degan ifodani yuqori darajada aks ettirish degan. Kapalagi uchdi ham xuddi shunday holat ifodasi. Nihoyatda qo'rqdi. Kapalagi uchdi, qo'rqinchining yuqori darajasini ko'rsatyapti. Nihoyatda qo'rqsa inson vafot etishi mumkin. Masalan, Abdulla Qahhorning dahshat hikoyasi, qahramoni Unsunning hayoti shunga misol. Unsun nihoyatda qo'rqqani uchun vafot etdi. Qo'rqish darajasiga qarab shu onda yoki muayyan muddatda vafot etishi mumkin. Nihoyatda qo'rqish kapalagi uchishga qiyoslanyapti. Kapalak ruh timsoli. Xalqimizda insonning ruhi kapalak ko'rinishda degan chiqadi degan qarashdan kelib chiqyapti shu ibora. Demak, ko'rdingizmi? Qanday madaniy munosabatni aks ettirayotgan ekan bu ibora. Qadriyatni aks ettirayotgan ekan bu ibora. Boshqa xalqlarda ham bu yondashuvni biz ko'rishimiz mumkin. Masalan, kapalakning rus tilidagi ifodasi babichka deb nomlanadi. Baba so'zidan olingan ekan. Baba ezgu timsol. Yovuz timsol Baba Yaga deb ataladi, bilasiz, yalmog'iz kampir deb ataladi. Endi o'sha kapalak babaning ruhi babichka deb atalayotgan ekan. Bizning xalqimizdagi alohida bir jihati shuki, iborada bitta hasharotning nomidagina emas, mana shu yondashuv iborada saqlanib qolyapti. Bechora unsunning ruhiyatiga e'tibor bering, xotirjam qilish uchun o'zini qo'rqmaslik uchun nima deydi? O'likning joni yo'q, o'likning joni yo'q deydi. Yoki bo'ynidan maymun quchoqlab olganda murda quchoqlab oldi deb tushundi-yu qo'rqdi. Qarab bildiki, maymun dotxoning maymuni. Demak, u kim bilandir kelgan. Ha, odam bor ekan deydi. Oldinroq bilsaydim, ya'ni oldinroq bilganimda qo'rqmasdim deyapti. Mana shu holatlar so'zlarimizda, iboralarimizda saqlanib qolgan. Tepa sochi tikka bo'ldi degan ibora shunchaki aytilgan emas. Bu iborada tibbiyotga doir muhim ma'lumot bor. Insonning tepa qismida shunday nozik tola borki, u barcha a'zodan nihoyatda sezgir. Ana shu tolada taranglashish his qilinar ekan. Mushuklar yoki bo'lmasa xurozlar xurpayishiga e'tibor bering. Ana shunday holat jahl chiqish holati insonda bo'lgani uchun ham mana shu ibora qarida aks etib qolgan ekan. Tarvuzi qo'ltig'idan tushdi deymiz. Bo'shashish degan. Bo'shashib ushlab turgan narsani tushirib yuborishi mumkin inson. Shu holatni tasvirlab beryapti ibora. Iboralarda, so'zlarimizda tarixiy haqiqat, xalqaro doiradagi e'tibor topgan muhim milliy fazilatlarimiz o'z ifodasini topgan ekan. O'zbek tilining yana bir muhim jihati bu tilning xalq nozikligini, xalqning nozik didi, xalqning sinchkovligini aks ettirganidadir. Alisher Navoiy shunday yozadilar. Turkiy xalqlar haqida gapirar ekanlar, bu xalqning soddaligini ta'kidlaydilar. Shuning barobarida tez fahm, baland idrok xalq ekanligini aytadilar. Haqiqatda tez fahm, idrok qobiliyati rivojlangan. Bu degani tafakkuri rivojlangan degan. Til tafakkurni rivojlantiruvchi vosita ham ekan. Tafakkurni rivojlantirish vazifalaridan biz bugungi kunda unumli foydalanishimiz kerak. Manbalarimizga murojaat qilsak, shakldosh so'zlardan foydalanish. Tuyuq janrini bilasiz. Yana Alisher Navoiyga murojaat qilaman. Chun pariyu hurdurur oting begim. Oting qanday ma'noda? Ism. Surat ichra dev erur oting begim. Jonzot.
Senin mengen atın tezlikte divge tinkeladı, deyipti. Har hadangi kim ulus ondan kaçar, natavon canım sarı atın begim. Hamma uzunu ap kaçken şu gamza okuyengizge, min kalkan, deyipti. Natavon canım sarı atın begim. Bunun manalarını tüyüş gerek, anlaş gerek. Ya ki, boş koyay dedim, ayağı tıprağa dedi, koy, koy. Koya koy, deyipti mi? Ya ki, koy dedim. Münaccim, kaş kuzun kurup, aytur, ul oyning başıda fitnalar bor. Ul oyning mahbubaning mi? Ya ki, mart, april, oyları nazarda tutulyapti mi? Topishmoqlarimiz, tezkor matnlarimiz, tez aytishlarimiz, askiya janrimiz, mana shu tafakkurni rivojlantirish manbasi hisoblanadi. Askiya janrimiz, afsuski, tor doirada qo'llanib qolyapti. Ma'lum bir guruhdagina qo'llanib qolyapti. Vaholanki askiya qadriyat sifatida UNESCO ro'yxatida qayd etilgan. Askiya fikrni rivojlantirish, askiyaning qo'llanish doirasini kengaytirishimiz, tor doiradagi mavzudan keng doirasiga olib chiqishimiz, asl holatiga qaytarishimiz kerak. Mana fikr rivojlantirish omili sifatida tilning nozik jihatlarini bir namunasi. Rus psixolingvistlari, dünya psixolingvistlari tajriba o'tkazib, shunday xulosaga keladiki, so'zning ko'p ma'noliligi, shakldoshligini anglash uchun me'yoriy holda rivojlangan miya bo'lish kerak deydi. Demak, miya me'yoriy holda rivojlanmasa, ko'p ma'noli so'zni qabul qilmas ekan. Ular uchun bitta bosh bor ekan. Yo'l boshi, ish boshi, ko'cha boshi degan tushunchani anglamas ekan. Yoki shakldosh so'z, faqat bitta tuz bor. Yeydigan tuz boshqa tuzlarni tushunmas ekan, anglamas ekan. Demakki, shu shakldoshlik, ma'nodoshlik miya bilan bog'liq ekan, e'tibor qiling, tafakkurni, fikrlashni rivojlantiradigan til ekanligini ta'kidlaydi. Tilning bir belgisi ekanligini ta'kidlaydi. Mana shu misralar, mana shu satrlar. Bundan tashqari men hayotimda juda ko'p kuzatdim. Mashhur fiziklar, ximiklar, matematiklar, iqtisod sohasida nom taratgan mutaxassislarga murojaat qilganimda ularning maktab davrida ona tilini yaxshi o'qiganlarini bildim. Iqtisodchi aytayapti, ona tili adabiyotni yaxshi ko'rardim deydi. Yoki fizik, matematika sohasida nom taratgan olim shunday she'r o'qiydi, Muhammad Yusufning she'rlarini yig'lamasdan eshitmaydi. Qarang hissiyotini. Bu hissiyotni menga adabiyot o'qituvchim, ona til o'qituvchim baxsh etgan maktab davrimda deb aytadi. Mana shulardan xulosa qilishimiz mumkinki, til tafakkurni rivojlantiruvchi vosita ekan. Ona tili darslarida beriladigan mashqlar shunchaki vazifa uchun, shunchaki ega kesimni tushuntirish uchun yoki so'zning ma'nosini bilish uchungina emas, balki miya mashqi ekan, miyani rivojlantirish uchun beriladigan mashqlar ekanligini e'tibordan chetda qoldirishimiz kerakmas ekan. Tilning o'ziga xos qirralari, jozibalari bizning joy nomlarimizda ham o'z ifodasini topadi. Shuning uchun joy nomlari tarixiy bo'lgani ma'qul. Tarixiy joy nomlari bugungi kungacha o'z shaklini saqlab kelyapti. Ba'zilari shakl o'zgarishiga uchragan, lekin biz uning asli holini, etimologiyasini berishimiz kerak. Masalan, 50 qal'a degan so'z bor. 50 qal'a bizning ongimizda nimani jonlantiradi? 50 ta qal'a bor o'sha joyda. Lekin bu hududda yashagan shaxslarning, insonlarning ma'lumot berishicha bor yo'g'i bitta qal'a bo'lganligini ma'lum qilishadi. Va bu qal'a 50 qal'aga joy nomi aloqador emasligini ko'rsatadi. 50 ta qal'a yo'q. Nima? Gap nimada? Joy nomi shakli jihatdan o'zgargan. Shu qal'a iqlimga mos tarzda hududning iqlimga mos nuqtasida joylashgan ekanki, to'rt tomonidan ham yil esib turadigan, yilning esishiga mos qilib qurilgan qal'a bo'lgani uchun yillik qal'a deyilgan ekan. Yillik, ya'ni shamol qal'a. Joy nomlarimizdan ayrimlarining hikmatiga e'tibor bering. Qutirbuloq deydi. Bizning zamondoshimiz
o'zgartirish kerak dedi. Bular ham qo'tir bo'ladimi dedi. Noto'g'ri nomlangan. Yo'q, bu yerda xalqning qadriyati aks ettiryapti. Ya'niki shu buloqdan qo'tirga, yarachaqaga, kasallikka shifo topgan xalq shunday nom bergan. Shuning natijasida joy nomi hanuzgacha saqlanib kelyapti va yurtdoshlarimiz hozirgacha buloqdan shifobaxsh ne'mat sifatida foydalanib kelishyapti. Buni o'zingiz ham tasdiqladingiz. Chimqo'rg'on. Chimqo'rg'onda yashovchi talabamni aytishi bo'yicha chimdan bunyod bo'lgan qo'rg'on bo'lgan ekan deydi. Joy nomlari tarixni aks ettiryapti. Nomlarni qo'yishda, so'zlarni ifodalashda xalqimiz nafaqat shakli ifoda, balki shu narsaning xususiyatiga e'tibor berganligini kuzatamizki, bu til sohiblari Navoiy aytganidek, tafakkur sohiblari nimaga tafakkur sohiblari darajasida shakllangan ekan, nihoyatda sinchkov bo'lishgan ekan, e'tiborli bo'lishgan ekan. Misollarga murojaat qilaman yana. Ilon sudralib yurgani uchun ilon deymiz. Aslida jilon so'zidan olingan. Jil so'zi ilonning asl tarixiy shakli. Chunki jilib yuradi. Jilon ayrim qipchoq lahjalarida jilon tarzda aytiladi. Jilon bilan jil so'zimiz aloqador. Chunki yil ham sekin o'tadi. Soatlar, kunlar, oylar bilmaysiz o'tib ketganini. Jilmoq, jilmaymoq, siljimoq hammasida sekin harakatlanish bor. Endi xuddi shu harakatlanishni namoyon etuvchi shilliq qurtning nomlanishi ingliz tilida ilon snake deb nomlansa, shilliq qurtdan shu sekin harakatlanishiga ko'ra ingliz tilida snail deb nomlanyapti harakatiga ko'ra. Bizning xalqimiz shilliq qurtni xususiyatiga ko'ra nomlayapti. Undan chiqadigan moddaga asoslanib shilliq qurt deyapti-da, bugun shilliq qurtning kosmetika olamida, tibbiyot olamida, dunyoning eng yetakchi davlatlarida alohida e'tiborda ekanligini yaxshi bilasiz. Xalqimiz nomlashidayoq shu jihatga e'tibor bergan. Kunga boqar. Kunga boqib harakatlanishini hammamiz ham bilmaymiz. Qo'ziqorin aynan qo'zining qorniga o'xshagani uchun yoki nomoshshomgul nomoshsham paytida ochilgani uchun xalq shu xususiyatini ko'rib bilib qo'ygan ekan. Otquloqni esa otning qulog'iga o'xshatib nomlangan. Xullas, umumiy tarzda aytadigan bo'lsak, tilimiz biz ta'kidlagan, biz bilgan vazifalardan tashqari muhim bir vazifalarni bajarar ekanki, biz tildan foydalanishda ana shu vazifalarni ham e'tiborga olgan holda yondashsak, bugungi kunda xorijiy tillarni o'rganish kun tartibida dolzarb masala sifatida qo'yilgan bir paytda mana shu tillarni o'rganish ona tili negizida bo'lishi lozimligini anglaymiz. Ona tili xorijiy tillarni o'rganishga, shuning barobarida bizning tafakkurimizni, dunyoqarashimizni rivojlantirishda muhim vosita ekanligi, qolaversa o'zligimiz, borligimiz va millat sifatida mavjudligimizni ko'rsatadigan muhim ne'mat ekanligini anglashimiz lozim. Savollaringiz bormi? Sizlarda savollar bo'lsa marhamat. Hammasi tushunarli. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yanagi darslarimizda ko'rishguncha xayr. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling, xayr.